Kocamız da bana latok yok. Latok yokluğu sebeple bana şu su basıp yatıp da hemen cahide hazır bana kursa tamam. Üylerde hatta ki üyler geçe kırıp etken dağın su. Hakim etken bir neçe mata bana koca çılengar koca bizim nabahlar kocamız seçimize koca açıp yerinler. Latoklarda kıp yerinler deyip müracaat kıyamız. Faydası yok. Bu miyaptı bilmiyim ama mütesadeler kayaka kareydi. Kimler bilen işleyipti, mütehaslar bilen mi? Bana hamma kovla kovla. Hamma cahide kovla kovla. Hani yerde kovla mı ne bir yerde kovla bana. Bana şu latok mu gandı, bana şu latoklardan hamma su ketip bular yedi. Bana akıl. Bana. Üyden akıp çıkayıptı havludan. Alamın mahallesinden keleyipti su. Batıp gitken. Akıl çatak. Assalomu alaykum. Hurmatli O'zbekiston ahli, hurmatli mutasaddi tashkilotlar. Mana bugun 2022-yilning 16-mart sanasi. Biz murojaatimiz Jizzax viloyati G'allarol tumani Qorasquduq qishloq fuqarolar yig'iniga tarashli Muqro qishlog'idan murojaat qilyapmiz. Murojaat qilishdan asosiy maqsad qishlog'imizni yomg'ir ko'p yoqqanligi sababli sel ko'priklarimiz olib ketgan. Qishlog'imiz 50 ga yaqin aholisi bor. Atrof muhitdan uzilib qolgan, mashina ham o'tolmaydi, hattoki yurib ham o'tolmaydi. Hech qanaqa hamma tomonlar yopiq xullas. Ko'chaga chiqa olmaydi. Bolalar maktab o'quvchilari maktabga borish to'xtagan. Endi hozir bu holatda sel kamaygan holatda biz videoga olayapmiz. Agar sel ko'paygan holatda mana yerdan biz o'tish imkoni yo'qligi uchun sel kamaygan paytda videoga olayapmiz. Biz 2020-yildan hattoki muddat Jizzax viloyat, G'allarol tuman mutasaddi tashkilotlariga bir necha bor murojaat qilish orqali biz ko'prikni buni qilib berdi, lekin biz ko'prikdan juda qoniqmadik, chunki bizni eski ko'prigimiz, qishloq Qashar yo'li bilan qilgan ko'prik 5 metrlik ko'prik edi. Ular keldida bizga 2 metrlik ko'prik qilib berdi. Mana 2 metrlik ko'prik qilib berdi. Mana 2 metrlik ko'prik qilib berdi-da. Mana hozir shuni oqibatida mana atrofni hammasini yuvib ketgan. Mana olib ketgan ko'prikning yonlari hamma tomonini. Bizga bu qishlog'imizga 10 metrlik ko'prik kerak bo'ladi. Bizda eski ko'prigimiz 5 metrlik ko'prikka sel sig'maganligi uchun hamma tomonlarini agarod 2012-yilda hattoki juda ko'p uylarni vayron qilib ketgan sellar. Shu sababli biz murojaat qilganmizki, 5 metrlik ko'prikni kattalashtirib, sel sig'adigan darajada yo'limizni buzmaydigan holatda keltirib, ko'proq kattaroq qilib beringlar deb murojaat qilganmiz, lekin bizning murojaatimiz qoniqtirmasdan kelib, biz eski ko'prigimizni buzib, eski 5 metrlik ko'prikni buzib, 2 metrlik ko'prik qilib bergan. Shuni biz yana mutasaddi tashkilotlardan murojaat iltimos qilamizki, shu iloji bo'lsa ko'prigimizni kattalashtirib bersa, maktab o'quvchilari maktabga borish to'xtagan. Aholimiz har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Shuning uchun iltimos qilamizki, ushbu videomiz kerak bo'lsa Respublika prokuraturasiga yetib borishini ta'minlashlaringizni so'raymiz. Chunki biz G'allarol Jizzax viloyatiga bir necha bor murojaat qilganda qilib beramiz deyishdi. O'tgan safar kichkina sel kelganda yonlarini olib ketdi, keldida bir necha texnika bilan remont qilib berdi xolos. Bizga har sel kelganda bunaqa sel har bahorda 10 marta 15 martalab keladi. Buni har kelganda ta'mirlayverish menimcha imkonsiz. Shuning uchun ko'prigimizni kattalashtirib berishlaringiz so'raymiz. Bugun 2022-yilning 16-mart kuni Jizzax viloyat G'allarol tuman Qorasquduq qishloq fuqarolar yig'iniga qarashli Muqro qishlog'idan murojaat qilyapmiz. Hammalaringizga rahmat. G'allarol tumani Ko'kbuloq mahalla qishloq fuqarolar yig'inida Qorapchi qishlog'ida mana sel kelyapti. Azizlar, mana mashinalarimiz yo'lda mana yurib kelayotgan texnikalar ham hatto mana sekinlashib o'tishga qiynalmoqda.
sababı var bir bitta köprük kerek bizge. Mana şunda ahvalda maşınlarımız kıynalıp ötmekte yolda, asfalt yolumuz. Mana bu selimiz, mana asfalt yollarımız. Selni juda kuchli kelganligi tufayli mana odamlar ham shu yerda o'ta olmay turibdi. Mana biz katta trassadan o'tmoqda hozir. Yo'limizdan. Bu yollarımızı sal balantıra kılıp köprü kısa bunday derecede bulmaz iyiydi. Aaa.